04:05. Keyingi заказ. Sushi Wok Master Yakkasaroy tumanidan Mirobod tumaniga. Hurmatli obunachilar, taxminan заказ bizni hisobimiz bo'yicha 5:20 o'tganda yetib boradi. Kamina kamtarin ko'z ojiz доставщик sizlar bilan birga bo'lganlikda bahramand bo'lyapti. Lekin ish vaqtimiz tugayotganligiga qaramasdan yana kunning ikkinchi yarim pallasida uchrashaman. Kamina kamtarin ko'z ojiz доставщик yana yo'lda. To'g'ri, so'zlari aylang jalang bo'lib ketayotganligi uchun uzr so'rayman. Chunki bu sovug'da mana man degan kuryerlar tili alang jalang ketadi.